Men sizlarga hozir bitta katta sirni ochib bermoqchiman. Bu sirni bilmagunizcha hayotingizda halovat bo'lmaydi va qancha prarabotka qilsangiz ham bir tiyinlik foydasi bo'lmaydi. Mana bu Alloh va Allohning nafasidan siz ruh bo'lib bu yerga tushgansiz. Demak, siz bu hayotga tushganingizdan keyin 3 ta narsadan iborat bo'lasiz: aql, ruh va tanadan. Bu narsa sizda bor, hammamiz buni bilamiz. Bir so'z bilan aqlni shayton desak ham bo'ladi, ruh bu siz, tana esa bu sizga berilgan omonat. Demak, mana siz yerga tushdingiz va mana bu sizni hayot chizig'ingiz. Orqa tarafda o'tmish bor, oldi tarafda kelajak bor va bu nuqta esa mana hozirgi, bugungi, hozir va shu yerda bo'lib turgan nuqtangiz. Bu esa sizni o'tmishda har xil bo'lib o'tgan voqealaringiz, sizni o'tmishdagi xotiralaringiz, bu esa kelajakdagi bo'lishi mumkin bo'lgan voqealar va sizni hayolingizdagi xom hayollar. Va mana shu joyda aql nima ish qilishini sizlarga ko'rsatib beraman. Sizni bugun va shu yerda tinchgina yashab turgan holatingizdan olib ketib, sizni o'tmishdagi bo'lib o'tgan voqealarga hayollar bilan olib ketishni xohlaydi. Mana o'tmishda sizni kimdir xafa qilgan, kimdir sizni qo'rqitgan, kimdir sizga nohaqlik qilgan, kimdir sizga xiyonat qilgan, kimdir tashab ketgan va bu hayollarni qayta-qayta sizga olib kelaveradi va sizni bugungi kuningizdan chalg'itishga harakat qiladi. O'tmishni o'ylashni charchashingiz bilan sizni kelajak bilan qo'rqitishni boshlaydi. Misol uchun, o'xshamasachi, bo'lmasachi, o'qishga kira olmasamchi, farzandim kira olmasachi, u men aytgandek bola bo'lmasachi, agar unday bo'lsachi, bunday bo'lsachi, erga tega olmasamchi, hammasi o'xshamasachi, yana aldab ketsachi, endi u kelmasachi, ishim o'xshamasachi, pul topolmasamchi. Va bundan bir yagona maqsad sizni shukronalikdan olib ketib qolish. Chunki haqiqiy shukrlik hozir va shu yerda bo'ladi faqatgina. Faqat siz hayollaringizni hozirga olib kela olsangiz, o'shandagina sezasiz bu go'zallikni, daraxtlarning chiroyliligini, osmonni chiroyliligini yoki farzandlaringiz sog', bugungi bor narsalaringiz borligini, yashayotganingiz, yuragingiz urib turganini hozir va shu yerda ligingizdagina haqiqiy his qilasiz. Hayollaringiz u yoqda yoki bu yoqda o'tmishda, kelajakda bo'lgan paytda hech qachon haqiqiy shukrligida bo'lmaysiz va aqlni sizdan yagona maqsadi siz hayollarga berilib hayotingizni qanaqa qilib o'tib ketganini his qilmasdan bir nimalar haqida qayg'urib hayotingiz o'tib ketishini xohlaydi. Chunki bu holatda aql mazza qilib energiya oladi. Bu holatlarni to'xtatish uchun ikkita yo'li bor. O'tmish haqida o'ylayotganingizda bo'ldi, o'tmish yo'q, o'tib ketganini o'zingizga takrorlang. Kelajakdan qo'rqib yashayotganingizda esa o'zingizga savol bering. Sen ertaga tirik qolishingga va yashashingni aniq bilasanmi degan savol bering va aqlingizni sekin-sekin tinchlantirishga o'rganing va o'zingizni qayta-qayta har bir daqiqaga hozir va shu yerdagi qaytarishga harakat qiling. Bo'lmasam hayotingiz qanaqa qilib nimani ketidan quvib o'tib ketganini sezmay qolasiz. Bir narsani bilib qo'ying. Aqlni har xil hayollariga, negativ hayollariga berilganingiz sari hayotda siz yutkazib qo'yapsiz. Negativ hayollar birovlarni ayblash, birovdan ayb qidirish bo'lgan hayollarni haydashni ham o'rganing. Bu faqatgina o'zingizga foyda.